Bugun Toko Gadgets rubrikamizda sizlar bilan Samsung A51 smartfonini unboxing va obzor qilamiz. Agar sizga bu smartfon qiziq bo'lsa va agar siz bu smartfonni xarid qilishdan oldin to'liq ma'lumot olishni xohlasangiz, albatta videoni oxirigacha ko'ring, haqqoniy sharh bo'ladi. 2019-yili dekabr oyida Samsung kompaniyasi o'zining A51 smartfonini taqdim qildi. Bu smartfonni ishlab chiqarilganiga 1 yildan oshgan bo'lishiga qaramay, ko'pchilik vatandoshlarimiz shu smartfonga qiziqishadi. Aynan shu smartfon hozirgi vaqtda ommabopligini haligacha yo'qotgani yo'q. Ko'pchilik haligacha bu smartfonni xarid qiladi va shuningdek bu smartfon aynan o'rta tabaqa deymizmi, ya'ni o'rta darajadagi smartfonlar turiga kiradi. Buni sizlar bilan birinchi ochib ko'ramiz, unpacking qilamiz. Mana buni bu tarafdan qilib sekin ochamiz. Mana qo'polligimman. Demak, smartfonni o'zi, buni ichida yana mana bunaqa korobkachasi bor ekan. Smartfonga o'tishdan oldin qutining ichidagi narsalar haqida bir ikkita to'xtalib ketmoqchiman. Mana bu idishning ichida men o'yladim birinchi chexol bo'lsa kerak deb, lekin hali chexol ichidan chiqmadi. Demak, buni o'zini instruksiyalari hammasi har xil tillarda, rus, ingliz va hattoki o'zbek tilida ham qo'llanma bor ekan. Bu juda ham ajoyib. Xo'p, davom etamiz. Bu yerda ustida ignasi bor, ya'ni sim kartani kirgizib chiqarish uchun va yana qanaqadir qo'llanma, bu rus tilida qo'llanmasi ekan. Xo'p, demak, buni ichida faqatgina qo'llanmalar va bu ust tarafida o'sha nima deydi, ignasi bor ekan. Buni chekka olib qo'yamiz va smartfonni o'ziga to'xtaladigan bo'lsak, smartfonni o'zi ko'rinishi mana bunaqa. Hali yoqilganmi yo'qmi? Yoqilmagan ekan. Mana hozir yoqamiz smartfonni. Ekran to'liqligicha hech qanaqa chetida ortiqcha nima deydi, hoshiyalarsiz berilgan. Mana Samsung Galaxy A51 oldi kamerasi o'rtasida joylashgan va undan tashqari mana buni dizayniga to'xtaladigan bo'lsam, pastki qismida mini jack naushnik tiqish uchun porti bor va undan tashqari Type-C, USB Type-C dinamikasi va qo'shimcha mikrofoni bor ekan. Ekrani albatta AMOLED ekran, lekin ekrandagi o'sha himoya shishalari, oynalari deymizmi, Gorilla Glass 3 ekan. Bu meni hayron qoldirdi, chunki ko'pgina hozirgi vaqtdagi o'sha 2020-yil, 2019-yil oxirida ishlab chiqarilgan smartfonlar, misol uchun Redmi yoki shunga o'xshagan smartfonlarda 3 emas yoki bo'lmasa 5 bo'ladi Gorilla Glass. Negadir to'g'risini aytsam, ishlatgisi kelmaganman smartfonni ustiga shu qo'shimcha shishani. Xullas, davom etamiz. Orqa tarafiga keladigan bo'lsak, orqa tarafining ko'rinishi o'zi oq rangli smartfon qo'limda. Orqasida spishkasi ham bor, tepasida oldi kamerasi bor. Oldi kamerasi 16 megapiksel. Kamerasiga to'xtaladigan bo'lsak, kamerasi, orqa kameralari, asosiy kamerasi 48 megapiksel, 12 megapiksel va ikkita qolgan kameralari 5 megapikseldan. Rangi mana bunaqa oq rangli qo'limdagi smartfon. Ko'rinishi chiroyli, dizayni yaxshi, yomon emas. Yaxshi darajada ishlangan. Dizayni menga yoqdi. Endi buni korobkasining ichidagi narsalarni ko'raylik. Bu yerda IMEI kodi va zaryadnik, ya'ni quvvatlagichi 15 vattda ishlar ekan va bu yoqda Type-C, USB Type-C va mini jack naushnigi. Bu naushnik to'g'risini aytsam, endi original naushnik desak ham, lekin bu esimda bor. Bundan bir necha yil avval, 5-6 yil oldin Samsung smartfonlardan xarid qilganimda ham xuddi shunaqa shakldagi, ya'ni xuddi shunaqa ko'rinishdagi naushnik ichidan chiqardi va haligacha o'zgarmagan. Bu Samsung kompaniyasi balkim keyinchalik o'zgartirishar deb o'ylagandim, lekin haligacha o'sha mini jack, haligacha o'sha naushnik. Xo'p, davom etamiz. Buni ichida hech narsa qolmadi. Endi buni
smartfonni ichki xususiyatlariga, ichki xarakteristikasiga to'xtalamiz. Demak, buni ichki xarakteristikasiga to'xtaladigan bo'lsam, batareykasi 4000 mAh ga ega, xotirasiga keladigan bo'lsak 6 GB RAM va 64 va 128 GB ROM, ya'ni o'zini xotirasi 128 GB gacha. Menga bu smartfonni yana bitta yoqqan tarafi, buni protsessori yaxshigina. Protsessori Exynos 9611. Bunda bemalol siz PUBG o'ynashingiz mumkin. Albatta, endi qotadi yoki qotmaydi deya olmayman, lekin qiynalmasdan o'ynash mumkin. PUBG ni ko'taradi bemalol. Bu smartfonda NFC si bor. NFC nimaligini o'tgan safar Vivo smartfonini obzor qilganimda aytib o'tgan edim. NFC bu o'sha xalqaro emas, umuman do'konlarga kirganingizda to'lov qilasiz. NFC si bor buni. Bunga respekt deymiz albatta, lekin baribir Gorilla Glass uchligi yoqmayapti-da. Demak, buni отпечаткasi, ya'ni barmoq izi o'sha ekranning o'zida отпечатка qilasiz va отпечатка ishlaydi. Bu albatta yaxshi. Hozirgi paytda ko'pchilik smartfonlar, mana Samsung ham, Redmi ham boshqacha yondashyapti. Umuman Vivo kompaniyalari ham orqasi emas, navrot o'sha ekranning o'zida отпечаткani qilishyapti. Bunga albatta biz rivojlanish deymizmi yoki bo'lmasam bir o'zgacha klassik yondashish deymizmi? Menga to'g'risini aytsam, bu smartfon anchagina yoqdi. Buni o'zini har xil xususiyatlari umuman boshqacha. Endi buni sim kartasiga keladigan bo'lsak, men buni hozir sim kartasini ochmadim, lekin ma'lumot berib ketaman. Sim kartalari, o'sha sim karta qo'yadigan joyi bu oddiy, xuddi o'sha boshqa smartfonlarga o'xshab ikkita sim kartasi bor va SD kartasi bor. Ikkita sim karta qo'yish mumkin va undan tashqari 512 GB gacha qo'shimcha xotirani qo'yishingiz mumkin. Bu albatta agar sizga qo'shimcha joy kerak bo'lsa, qo'shimcha mana 128 GB yetmasa, unda qo'yishingiz mumkin. Menga lekin yetadi. Buni ekraniga to'xtaladigan bo'lsam, ekrani diagonal 605 dyumda va undan tashqari 2040 ga 1080 piksel. Bu albatta ajoyib AMOLED ekran. Blokka qo'yganimdan keyin mana bunaqa har xil zastavkalar chiqib yotdi. Ko'rasizlar, bu juda ham ajoyib. Menimcha hammaga yoqsa kerak. Mana zastavkani qanaqa chiqayotganini ko'ring. Do'stlar, hozir sizlar bilan speed test qilib ko'ramiz. Buni o'zingiz baho bering, qanchalik tez ishlashiga. Bu hozir mana kamerasiga kiryapmiz. Brauzer. Hozir endi internetga ulanmaganmiz. Сообщение. Telefon. Menimcha yomon emas, lekin birozgina sekinroq ishlagandek tuyulyapti menga, lekin sizga qanday? Yomon emas, lekin biroz sekin ishlayotganga o'xshaydi. O'zingiz fikringizni albatta izohlarda yozib qoldiring. Bu smartfon ekrani, umuman xususiyatlari sizga yoqdimi umuman? Va bundan tashqari aynan qanaqa turdagi smartfonlar sizga qiziq? Qanaqa turdagi smartfonlarga biz shunaqa obzorlarni qilishimizni, ya'ni unboxinglarni qilishimizni xohlaysiz? Shularni izohlarda yozib qoldiring va albatta videomiz yoqqan bo'lsa, hozirgi vaqtgacha yoqib kelayotgan bo'lsa, albatta bitta like ayamaysizlar. Bundan tashqari kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmanglar, chunki bu biz uchun muhim. Ko'pchilik insonlar bizning videolarimizni ko'rishadi, lekin kanalimizga obuna bo'lishmaydi. Ko'pincha biz o'zimizning YouTube kanalimizda ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, ko'proq shu gadjetlar, smartfonlar, AirDots yoki bo'lmasam har xil brasletlar, shunga o'xshagan narsalarni sharhlashga harakat qildik va bundan tashqari yana bu kanalimizni o'sishi uchun boshqacha kontentlarni ham ulashamiz hali. Shuning uchun hammasi oldinda. Shuning uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz va obuna bo'lganingizdan keyin pastda obuna bo'ldim deb yozib qo'ysangiz, albatta biz sizga javob beramiz. Yana aytgancha, bundan tashqari bitta narsani qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Bu smartfonni bizni hamkorimiz Elmakon taqdim qilgan bizga. Buni sizga ko'rsatish uchun, ya'ni obzor qilishni, syomkasi uchun. Albatta bunga minnatdorchilik bildiramiz. Agar siz Elmakondan smartfonlar xarid qilmoqchi bo'lsangiz, havola bor pastda. Toko.uz internet do'konimizda hamkorimiz Elmakonning bo'limi bor. Shu bo'limga kirib siz albatta shu smartfonni xarid qilishingiz mumkin. Va albatta siz o'zingiz qanaqa smartfon ishlatasiz, buni ham albatta izohlarda kutib qolamiz. Sizlar bilan Kamina Farhod Hakimov bo'ldi. Bugungi videomiz shundan iborat edi. Hammaga rahmat.